Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari, YouTube chorva ishqozlari. Bugungi sana 19-iyul haftaning chorshanba kuni, murodbaxsh kun. Hamma o'ylagan niyatiga yetsin. Toshkent viloyati Qibray tumani o'rmonida joylashgan Sho'ro mol bozoridan video audio chiqarib beramiz. Yoqsa bittadan like bilan ayamaysizlar, hurmatli obunachilar, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Sizlarga va'da berganimizdek, xudo xolasi inshaalloh Yangi yo'l bozorlarining ham video audiolarini qilib beramiz. Dehqonlardan albatta. Qani ketdik video rolikka boshlaymiz. Bo'ldi, yo'q, hech nima sig'maysiz, yettamiz yo'qmi? Mana boshlan, barakalar. Qaysi bozordan? Bu avtomobil sigir, ona bo'ladi. Narxi? 11 million 400 mingga to'polon. 11 yarim million. Qolaverib yerdim. Ol bolam bir olasizmi? 1 yarim millionga chiqdi. Voy, 11 yarim yer dedim 100 ming deb tilib beram. Hay, ishingizni bo'lsa, bo'ldi, bo'lmaydi. Xursandmisiz? Bir mene turizmga baraka bo'ldi. Hasanni o'zlarida. Dehqondan suvda garg'o 4 tola. 11 mene turizm bo'ldi. Suvdagan qani nech bir foyda qilar ekan, nech bir suvga qo'yar ekan. Texnik uka olamiz videolarni. Uzmasdan boramiz hoz. Salom. Uzmasdan boramiz. Hasa 11 ming 400 barak bo'ldi. Nima bo'yapti bu yo'q? Nech bilandingiz endi buni? Qancha ro'y? 12 yarim kam bor. 12 yarim kam bor. Ya turp shino chamasi. Turkure. Turkure ekan o'rtoq. Nechi chiqaring? Ikkini tutgan ekan. Qisqa ko'kalarimizga 99 lik mana 864 59 30 raqamiga qo'ng'iroq qilasiz. Manzil Ko'kteray Hasanboy. 42 mingdan живой vesda qaytdi. Bozor qancha qildi? Bozor mi? İkitasini bir joyiga 44 ming qildi. İkita yana sherigi bor. Siz 42 dan ber bermadingiz-a 42 dan. 42 dan bermadilar. Maşallah 42 dan kamiga bermas ekanlar. Nechi nomer qo'yamiz? Bu qish qozlariga qani yeting. 97 lik 599 599 6575 6575 suv olishga qanchadan berasiz? Berishamiz aka. Ha? Farqi yo'q-a? Hech nima bo'lmagan. Bo'ldi, to'g'a? Xo'p. Mana ketdi bu qani ideallar. Hech bir ekan. Mana. Oka bozoringiz bersin. Veliki Volk deydimi? Volk deydimi yo bo'ri deydimi qanaqa tushunasizlar? Mana. Tog'a nech pul bo'ldi bu? 1880. 2880 mingga baraka bo'ldi. Doda baraka toping. Go'zal. Mana mana shved shohlik so'raganlarga. Nechinchi qorin tuqqan? 2-chi qorin tuqqan ekan, hurmatli obunachilar. Shved shohligi. Nechi litr sutga? 20 litr sutga. Bola? Nima ekan? Bola urg'och 20 ta sutga. Narxi nech pul? 3 lon bitta etar. Bo'ldi, tamam. 3alasi bitta etar galdi. Bu nechi chiqaring? 2 chiqaring. Bunisi 2 chiqaring o'rtoqlar. 28 ta sutga. 28 litr sutga. Sattor ekan. Mana. Nima buniki? Bola erki. Mana navbatdagi xudo xolasa. Bunisi qancha tuqqan? Bu uchinchi qorin. Bo'g'ozmi? Ona bola. Ona bola ekan. Bola urg'ochi, necha litrsizga? Toyir. Mana hurmatli obunachilar.
Bola qani mana polasi urg'i ochdi. Uchalon narxi 24 dan kami bor. 24 million mana. Kami bor, hurmatli obunachilar. Siz qancha edi buniki? 22 23 23 20 tega deydik men buni siz 28 25 tega 20 tega 20 tega 24 millionda kami bor kami bor uchalasi bir joyga 22 dan qilishyapti bermayman bozor qibolda narx 22 dan qilyapti yemishlarning hamma narsasi garantiya bor fermada boshqalari ham bor boshqalari ham bor nechchi nomer qo'yamiz tog'a 97 lik 97 lik 709 709 2506 2506 raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Mana. Kelursiz fermada ham. Fermada bor. Zo'rlari bor o'rtoqlar. Mana, buqa bo'yicha chempion, rossiyskiy buqa kimga kerak bo'lsa, akamizga murojaat qilarlar. Qochqa orqasidan qoch deb qoladi. Aka qancha bo'ldi bu? 15 yarim bo'lsa sotiladi. Ketdi mana. Motor yarim so'radim, kami bor. Salom alik, yaxshi so'rovlaringiz. Charchasiz. Nechchi nomer qo'yamiz, tog'a? 13300 qildi. 13300 ga bermadingiz. Bermadim. Eting nomer nechchi? Bu yoqqa o'tib tur o'g'lim, bu yoqqa ana. Nomer 940. 940 78 78 23 23 90 lik. Ha, 90 lik. Ot izini toy bosadigan men ukamiz ham chorvaga qiziqqanligidan xolos inshaalloh. Qo'ng'iroq urasiz bu qalar nomeradilar shularda rossiyskiy. 14 ga bermabdilar. Hozirgi telefon raqamiga qo'ng'iroq qilsanglar, bu ham sotiladi. Qaytot. Mana mashalloh. Qachida qaytdi aka? Salom. 41 dan bermadim. Jo'y sizga. Qo'ng'iroq qilish uchun necha nomer qo'yamiz? Faktoriyaga to'ramiz? Necha? 90 90 33 33 174 174 4 ta 7 raqamiga qo'ng'iroq qilsanglar, buqani zo'rini topasiz. Qancha zo'ri olsa uka? 28 million mana. Kami bor, birinchi qorimmi deyman? Qancha sizga? 25 litr sutga. Oyoq ko'tarmanglar. Qutular yo'q. Birinchi qoringa chin ochib. Birinchi qoringa hurmatli obunachilar. Chin ochib ko'rsatamiz xolos. Ha, to'xtat, chin ochib ko'rsat. Ya bo'ldi. Bir ko'raymi? Bitta chiqib, bitta chiqmagan ekan. 1.5 yashar g'unajin hali. Mana, bitta chiqqa, bitta chiqmagan. Xudo xolasi yoritdi. Bozor qancha qildi? 23.5. 23.5 qildi. Bola gibrid ekan. Bola gibrid bo'lmasin. Mana siz borasiz, sementda. Nechchi nomer qo'yamiz? 93 lik 132. Bo'l, saqlan, saqlan. 132 1127. 1127 raqamiga 25 lik 25 lik. Baxayoga ham berishadi. Bo'lmasin sizlarga aytaman. 12 milliondan qaytib qisirganmi bu? Qisir bo'g'oz. Necha oylik bo'g'oz? 8 oylik. 8 oylik bo'g'oz ekan. Nechchi nomer qo'yamiz, hoji aka? 91 lik. 91 lik. 946. 946 84 83. Aka, nechchi chiqaring bu? Lekin oyoq ko'taradi. 3-chi qoringa. 3-chi qoringa oyoq ko'tarar ekan shved. Bozori chiroyli, lobari. Narxini nechmi so'raysiz? Mana, Jo'lonbek. Chinobodda. Aka qancha so'raysiz? Sotilgan. Nech pul ketdi? Noma'lum. Sotilibdi mana. Bega chiroyli sigara ekan. 11.5. Chupiga qisir. Qancha? Ha, eting. Rozimisiz? Yo'q, 35 ga bo'ldi. Baraka top. Qaysi? Qaysi? 1 millionni berib 35 ga keladi. Qaysini? Bo'libsan. Mana suvdaning shirin joyi kelib qoldik o'rtoqlar. Mana shu. 40 millionga bermay 35 millionga oz baqir chaqir bo'yapti o'rtoq. Avlikol sigir sementdan. 15 millionga baraka bo'libmiz. Baraka qolgan molga qarab, molni ishini berasizmi? Yo'q, unaqa emas.
Hurmatli obunachilar, 22 million. Bozor qancha qildi? 18. 18.5. 22 million bozor 18.5 qildi. Daholasa rekord qo'ygan ukamiz. Oldingi safar bozorda 13 tani yarqo'rg'onni sotuvdilar. Bu joy mana bitta qop. Mana necha litr suvga aka? 18 taga necha chiqori? 3 chiqorini. Bola g'unaja. Ostlari ham chiroyli ekan. Oke bu oydagi tushadimi tushmaydimi? Tushadi, azgina pardoza. Bilgan taqi pardozsa bo'ldi. Oke faqat kameramni olishim kerak-da. O'shanda boshqacha bo'lasiz. Mana. Like bosib qo'yib, obuna bo'lmagan obuna bo'lib qolasiz. Ko'ramol bozordan video azor chiqaramiz. Telefon raqamlarini qo'yamiz o'rtoqlar. Qiziqqan ko'kalarimizga savdosi halol. Nechi nomer? 94. 94lik. 093 16 06 07. 06 07 raqamiga bog'lanishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, signalni ko'rasizlar. Xuddi shunaqa sasiyanida qisir sigirlar bo'lsa, yonida bolasi bo'lsa, o'z kam bo'lsa, suydirib olaman sizlar. Sizlarga bitta maslahat berib ketamiz. 40 mingdan 55 minggacha qisirlarni olishyapti. 60 minggacha agar zo'r boqilgan bo'lsa. Demoqchi bo'lganim, 99 deyman, 804 12 33 raqamida hakimaga degan odam telefon raqamlari qisir sigirlar oladi. Telefon qilib bemalol bog'lanishingiz mumkin.